stop? Nah. Say the best for the last. Talk to New York, Thoughts of a Predicate Fella, baby. Yeah, man. Guess who's home? Yeah. You already know this is the rhyme of the right two. Yeah. Like, I'll be trying to go. Mani ilim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qulini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani ilim, g'ururim, jonim futbol bo'lsin agar mani kamida har dam. Salomaligi bor oqibatda oxiridagidan moddam. Xotirjam o'zbekim mani millatim, donishman devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib xaryonaqli xarobotilar. Devon ayu mashoyiq abdollar ibn Sino bobolarim hazrati Naqshband darajati ulug'lar, balogardonlar. Hov, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. Who's begin?